Siz o'qituvchisiz va sizning sinfingizda muammoli bolalar bor. Muammoli bolalar mavzusi. Bu juda ham ko'p hozirgi paytdagi ustozlarning muammosi. Lekin agar siz bu muammoli bolalar o'zi qanday bolalar ekanligini bilganingizda edi. Ishoning, bu bolalar muammoli bolalar emas. Ular e'tibordan chetda qolgan bolalar. Ularga e'tibor kerak. Agar siz shu e'tibor bilan uni qoniqtirsangiz, ishoning, u muammoli boladan sizni eng yaqin yordamchingizga, sizni eng yaqin insoningizga, sizni eng zo'r ustoz deb biladigan o'quvchingizga aylanadi. Buni yechimi oson. Darsga kirganingizda muammoli bola bo'layaptimi? Ko'ramiz, muammo nimada ko'ramiz? Gapirib gap qo'shib o'tiradi, yoki yozmasdan o'tiradi, yoki daftarini olib kelmaydi, yoki ruchkasi hamisha yo'q, yoki bo'lmasam nimandir g'ijimlab kimgadir tegijoqli qilib o'tiradi. U nima deyapti? U men borman hayotda. Menga ham e'tibor bering. Men ham shu hayotda mavjudman degani. Agar siz uni tilini tushunsangiz, ruchkasi yo'q bo'lganini sezib qolsangiz, sekin ruchkangizni oling-da, hech kimga bildirmasdan oldiga olib borib, shunday ruchkani qo'yib, yelkasini qoqib qo'yib, barakalla deb qo'ying. Daftari yo'qmi? Qo'lingizda oq qog'oz bor. Oq qog'ozni shunday ikkiga bukleng-u, 3ta 4tasini daftar ko'rinishiga keltiring-da, sekingina hech kimga bildirmasdan oldiga qo'yib keling. Keyingi darsda o'sha keng daftarini ko'rsatib, sizga uzoqdan ustoz daftarim bor deb turadi. Bizdachi bizda. Nima uchun daftaring yo'q? Nimaga o'zing qolib ketmading? Undan ko'rasa o'zing qolib ketsang bo'lmasmidi degan gaplar. Ishoning, bir og'iz bo'lam baraka top. Boringa shukr. Sekingina hech kimga bildirmasdan uni kamchiligini to'ldirib keting. Bola keyingi safar yana muammoni sizga ro'baro qilmaydi. Va shu bolalarni biz hamisha borib bir qandaydir soniyalarda e'tiborimizni qaratsak, u bola bor yo'g'i o'sha soniyani o'zida e'tiborga to'yinadi. Bo'ldi, u o'sha darsda men borman degan turli qiliqlarni sizga ko'rsatmaydi. Muammoli bola o'zi kim? Muammoli bola o'zi e'tibordan chetda qolgan bola. Ozgina e'tibor muammoni hal qiladi.